Assalomu alaykum hammalarga. Mana shu almasning fazanimiz sotuvda mana. Almas Korolevskiy sotiladi. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Ikkalasi ham bola bergan, bolani yaxshi bergan fazanlarimiz. Korolevskiy o'ynaydiganidan. Qiliqlari boshqacha qiliqlar chiqaradi. Boshqa Korolevskiylardan ancha farqi bor, boshqacha stillari bor shu. Ular o'syapti, lo'v yetyapti mana. Korolevskiyda o'ynaydigan turi bu. O'zi yurishi ham mana o'ynab yuradi bu. Boshqacha qiliqlar bilan. Ranglari cho'tki. O'ynashni boshlayapti mana. Almaz ham ishlagan para. Makiyoni Kavkazskiydan ham ko'p tuxum beradi buni makiyoni. Yaxshi bola bergan. Almaz mana cho'tki.